birinchi fevraldan boshlab andijonda shaharning ichki yo'nalishlarida damas avtomashinalari bilan yo'lovchi tashish butunlay taqiqlanadi andijon viloyati hokimiyati xodimining ozodlikka aytishicha bu haqda viloyat hokimining maxsus qarori chiqqan xabar tafsiloti bilan men sirojiddin islom viloyat hokimligi devoni xodimi qarorni shaharda yo'l harakatini tartibga solish zarurati bilan izohladi oxirgi yillarda avariyalar ko'p bo'lyapti avariyalar ko'p paytlarda damaschilar aybi bilan bo'ladi keyin noqonuniy kirakashlik qilayotganlar ham ko'payib ketgandi dedi viloyat hokimligi vakili hozirda andijon shahrida to'qson ikkita yo'nalish bo'yicha to'rt mingga yaqin damas avtomobillari aholiga xizmat qiladi ularning yarmi avto uyushmalarga yarmi esa yakka tartibda ishlovchi haydovchilarga tegishlidir ozodlik suhbatlashgan ayrim andijonliklarga ko'ra yangi qaror kuchga kirishi ortidan minglab damaschi yagona daromad manbaidan ajralib qolishi mumkin telegram orqali ozodlikka bog'langan damaschilardan biri ularning faoliyatini cheklash harakatlari yangi yildan keyin kuchayganini bildirdi biz kunlik yigirma ming so'mdan davlatga to'lov qilamiz lekin shunda ham bizga kira qildirmayapti yo'l xavfsizlik xizmati xodimlari orqamizdan quvlab yurib hujjatlarni olib qo'ymoqda hozir qishda qayerdan pul topib bola chaqani boqaman biror bir ish bo'lmasa men kabi kirakashlik qilib oila tebratadiganlar minglab topiladi deb yozdi u ozodlik suhbatlashgan andijonliklarga ko'ra shahardagi damaslarda yo'l kira arzonligi bilan ajralib turadi andijon oliygohi o'qituvchisi ishga damasda qatnashishini aytdi ishga damasda qatnar edim ham arzon ham qulay yo'l kirasi besh yuz so'm xolos shofyer istagan joyingizda to'xtatadi damaslarni olib tashlasa piyoda yurishimizga to'g'ri kelsa kerak deydi andijon oliygohi o'qituvchisi ikki yil muqaddam viloyat hokimi qarori bilan andijon shahriga ikki yuz dona isuzi avtobuslari keltirilgan edi biroq ular damaslar bilan raqobat qila olmagani uchun birin ketin yo'nalishlardan olib tashlandi viloyat hokimligi xodimi damas o'rnini yana avtobuslar olishini aytdi ozodlikka ma'lum bo'lishicha ayni chora va tadbirlar namangan va qarshi kabi o'zbekistonning boshqa yirik shaharlarida ham qo'llanishi mumkin